Barchaga assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Sizlar bilan yana men har doimgidek Asilbek o'z kanali admini Asilbek bo'laman. Azizlar, bugun haftaning chorshanba kuni 22-dekabr, biz Farg'ona viloyati Toshloq tumanidamiz. Ko'pchilikni talablariga binoan tojik hisori qo'ziqo'chqonlarini kuni kecha puli yengilroq variantlarini chiqardik. Mana yangi partiya qo'ylarimiz ham yetib keldi. Xudo xolasa mana shu video davomida mana shu qo'ylarimiz haqida to'liq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Va albatta sizlardan videomiz yoqsa like tugmasini ayam esladigan umiddaman. Kanalimizga mehmon do'stlarimiz o'ng tomonda qizil podpisatsiya tugmasi va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Shunda sizlar bizga obuna bo'lasizlar va biz kiritib borayotgan video roliklarni birinchilardan bo'lib tomosha qilishga muvaffaq bo'lasizlar sizlar. Bo'lmasam sizlarni ko'p kutirmagan holatda biz videolarimizni boshladik. Azizlar, ko'rib turganlaringizdek biz videolarimizni boshladik. To'g'risi hozir videoda ko'rayotganlar juda ham bu qo'ylarimiz katta ishshak qo'chqor deb o'ylayapti shekilli, lekin aslo ishshak qo'chqor emas. Sababi bu qo'zilarimiz albatta qo'zi hali. Hozir xudo xolasa mana shu video davomida mana shu qo'zilarimizni bir qator tishlarini ham ochib ko'rsatamiz. Lekin ancha muncha 2 yashar qo'chqorni damini beradigan haqiqiy toza hisori simjun qo'zi qo'chqorlarimizni sizlarga ko'rsatib o'tyapmiz. Ya'ni bu qo'chqorlarimiz naslchilikka juda ham arziydigan va go'sht yo'nalishida boqsangiz ham arziydigan qo'zi qo'chqorlarimizdan. Ko'ryapsizlar, qo'ylarimizning holati juda ham zo'r, go'zal, hech qanday kami ko'si yo'q. Endi bor ichida misol qo'yg'uyi suyug'i, arg'uyi semizi deyiladi, lekin bu qo'ylarda misol qo'ying bormi desa, bor deydigan. 10 ta bo'lmasin, 5 ta bo'lsin, zo'ridan bo'lsin degan akalarimiz uchun maxsus qo'ylarimizni ko'rsatib o'tyapmiz. Xudo xolasa bu qo'ylarimizga qiziqqanlar bo'lsa, mana shu ekraningizdagi, ya'ni opisaniyadagi raqamlarga bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar. Biz sizlarga optim narxlarda sizning xonadoningizga yetkazib beramiz, xudo xolasa. Azizlar, ko'ryapsizlar, qo'ylarimizni hech qanday kami ko'z joyi yo'q. Qo'ylarimiz haqiqiy simjun, toza hisori qo'ylarimizdan. Qo'ylarimizda eng asosiysi kamchiligi yanada sizni xonadoningizga borib yemdi yeb, o'sha 150 kilo, 160 kilogador bo'ladigan nomeradin qo'zi qo'chqorlarimiz. Ko'ryapsizlar, mana hozirgi qo'yimiz, mana shu qo'chqorimiz 10 oylik qo'zimiz, ancha mana 2 yashar qo'chqorni dumbasini damini berib yuboradi. Holati juda ham zo'r, arziydigan qo'ylar. Chunki men ko'pchilikka tavsiya beraman, mana shu videolarimda ham aytib o'tib ketaman. Azizlar, 100 ta bo'lmasin, 50 ta bo'lsin, 50 ta nomeradin zo'ridan boqinglar. Chunki ertaga sotayotganingizda ham mana shu qo'ylarimiz o'sha 100 tani foydasini va barakasini ham xudo xolasa bersin. Xudo xolasa har bir o'zbek xonadonida mana shunday cho'tki-cho'tki qo'zi qo'chqonlarimiz naslchilikka boqishli barcha xonadonimizdagi o'sha o'zbekistonimizga nasib qilsin degan holda mana shu qo'ylarimizga qiziqinglar. Sababi ko'ryapsizlar, hozirgi momentda o'sha qo'yga qo'shsa ham bo'ladi, lekin asosiysi bu qo'ylarimizni ozgina boqib, keyingi yilga o'sha sog'liqqa qo'shish sezonida agarda mana shu qo'chqonlarimiz sog'liqqa qo'shadigan bo'lsangiz, nasl yana da ko'payaveradi va bizga bundan-da zo'r-zo'r qo'ylarni sizni xonadoningizdan biz yoki boshqalar uchun olib boqin. Narxlar xudo xolasa yana ham tushishiga tilak boshimiz azizlar. Albatta bu qo'ylarimizni endi ming gapirib, ming maqtaganimiz bilan eng asosiysi narxida bo'ladi. Shuning uchun sizlarga bir kelishtirib, bir yopishtirib optimga qo'ylarimizni soni 50 ta, optim hammasini olaman deganlarga 3 million so'mdan baho qo'ydik. Agarda qiziqqanlar bo'lsa, hozirroq mana shu ekraningizdagi, ya'ni opisaniyadagi raqamlarga qo'ng'iroq qilinglar, biz sizlarga optim narxlarda yetkazib beramiz. Agarda hammasini olaman desiz, kelishadigan joyi bor. Agarda siz kelib 5 ta yoki 10 ta yoki 4 ta, endi hammani ham misol 40 ta 50 ta qo'y olgani imkoniyat yetmaydi. Kimgadir 2 ta, kimgadir 4 ta, kimgadir 6 ta tanlab oladigan bo'lsangiz, holatiga qarab kelishiladi. Sababi qo'ylarimiz ichida kichikroq variantlari bor va kattaroq variantlari bor. Shuning uchun holatiga qarab turib kelishtirib beriladi. Chunki yana videoda aytdingki 3 million dedingki degan fikrni nima qilmaylar? Biz optimga o'sha qo'yg'uyi suyug'i, arg'uyi semizi 3 million so'mdan optimga chiqaryapmiz. Agarda siz kelib tanlab oladigan bo'lsangiz, uni holatiga qarab turib kelishtirib beriladi azizlar. Chunki bizning xonadonimizdan hali hech kim nomut bo'lib ketgani yo'q, bundan bag'i ham nomut bo'lmaydi. Bizning xonadonga kelgan odamki eng kamida bo'lsa ham bir dona qo'zi qo'chqorimizdan olib ketishli nasib qilsin barchamizga azizlar.
Azar albatta qiziqqanlar, hoziroq mana shu ekraningizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilinglar. Xudo xolasa mana shu ekraningizdagi raqamlarda opisaniyada yozib, kommentariyada o'z fikringizni ham qoldirishingizni so'rab qolamiz va keyingi videolarda shu kamchiliklarni to'g'rilab ketishga harakat qilamiz. Eng asosiysi, xudo xolasa bu qo'ylarimizni olgan odam boqqondan baraka topadi. Sababi bu qo'ylarimizni hozir emlamalari barchasi uji qilingan. Sizdan bir dona narsa mana shu qo'yimizni uy sharoitida uji boqishni boshlaganingiz keyin endi bular o'zi asosan talada yuradi. Sizga maslahatim o'sha albendazol degan qaymoq dorisi bor. Shundan 2 marta paftori bilan ichkizib qo'ysangiz, faqatgina o'sha ichak qurtlari, jigar qurtlari bo'lsa, o'sha dorimiz foyda beradi va sizga yanada zo'r. Hozir misol yeb ichishi zo'r bo'lsa, undan da zo'r yeydigan bo'lib, siz xotirjam o'sha yemni yegizaverasiz. Endi hozir ko'pchilik so'rayapti, Asilbek, mana shu qo'chqorlarimiz bir kunda qancha yem bersa ko'taradi? Hozirgi bu qo'zi qo'chqorlarimiz hozirgi momentda o'sha 1 kilo, ertalab yarim kilo, kech payt yarim kilo, ya'ni o'sha sho'rxa, somon, kepa, bedalardan keyin o'sha yarim kilo makka yoki bug'doy yarim kilo kech payt ertalab qilib 2 mahal 1 kilodan mana shu qo'chqorlarimiz yeb turadigan bo'lsa, xudo xolasa bu qo'ylarimiz o'sha qurbon hayitga doruji tayyor bo'ladi. Agarda bu qo'ylarni hozir ekson uchun so'ygani ham olmoqchi bo'lganlar bo'lsa, bu qo'ylarimiz etlari ham bexijolat, ko'ryapsizlar, etlari ham semiz. So'ysangiz ham hozir ham bo'ladi, voyasiga yetgan. Yoki buni so'ysa uvol jalka, lekin men uy sharoitida boqaman xudo xolasa deganlar ham bemalol kelib ko'rib, ichidan yoqqanini tanlab olib ketish imkoniyatlari mavjud azizlar. Sizlarga azizlar iloji boricha yengilroq variantlarni ko'rsatib o'tyapmiz. Endi ko'pchilikdan o'yladi, misol videoda ko'radi-yu, lekin qimmat yoki arzon. Qo'yni o'zini holatiga qarab, hech qanday biz narx chiqarmaymiz. Biz o'zi misol qo'yni holati tosh tarozisi kilosiga qarab turib narx chiqariladi. Hozirda bu qo'ylarimizni jivoy veslariga keladigan bo'lsak, eng kamida 50 kilodan, eng pasti 50 kilodan 70 kilo, 75 kiloga dor bo'lgan holatdagi qo'zi qo'chqorlarimizni sizlarga ko'rsatib o'tyapmiz. O'sha jivoy vesi, ya'ni trivesi deyilganda, o'sha kalla bojasi mana shu holat turishi tortirganda 50 kilodan 75 kiloga dor bo'lgan holatdagi qo'chqorlarimiz ko'rsa. Endi bu narsa misol qimmat yoki arzonda, bu asosiysi ko'chat. Ko'chat doimo arzon bo'lmaydi, sababi o'zi sotuvchilarda ham bunday narxlar misol biz ham 50 ming, 100 ming hisob qilsa sotiladi. Sababi insob sari baraka hammamizga. Agarda qo'ylarimizga qiziqqan bo'lsangiz, hoziroq mana shu ekraningizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilinglar. Biz sizlarga optim narxlarda, chiroyli narxlarda yetkazib berishga harakat qilamiz. Yana bir narsa, 2 donadan oshiq olgan odamlarga vodiy bo'yicha bepul, agarda 10 tadan oshiq olinadigan bo'lsa, O'zbekiston bo'yicha dastavka qilib beramiz. Ya'ni Qoraqalpog'iston Respublikasi, Xorazm viloyatlariga ham dastavkalarimiz bor azizlar. Xudo xolasa sizlarga chiroyli ma'lumotlarni berdik degan umiddaman. Agarda videoyimizda xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'rayman. O'zlaringizni qiziqtirgan savollarni kommentariyga yozinglar. Biz sizlarga keyingi videolarda shu kamchiliklarni to'g'rilab ketishga harakat qilamiz. Sizlar bilan har doimgidek Asilbek us kanal admini Asilbek bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz. Asosiysi o'zingizni ehtiyot qiling. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Baka hayda oraya. Canavarlar. Canavarlar.